Hamilaga assalomu alaykum degan holatda ushbu videomizni boshlaymiz. Kanalda yangi bo'lsangizlar, kanalga a'zo bo'lishni unutmanglar. Xudo xolisi, yangida yangi kontentlarni berib borishga imkon qadar harakat qilamiz, xudo xolisi. Bugun biz ushbu ko'rib turgan modellarni, ya'ni modellarni render qilish jarayonini ko'rib chiqamiz. Bu video ko'pchiligiga foydali bo'ladi, xususan 3DD saytiga birinchi bob model qo'yayotgan odamlar uchun ancha as qotishi mumkin, ya'ni modeli o'tmayotganlar uchun ancha foydali bo'ladi degan niyatda boshlaymiz. Hop, modelni ko'rib olishimiz mumkin. Mana ushbu model mana ham yongan holati va o'chgan holati mavjud. Naqani bunaqa holatini ham imkon qadar chiqarishga harakat qilamiz. Hop, birinchi navbatda biz ushbu hammasini tanlab, oddiy V-Ray'da V-Ray material berib yuboramiz. Mana. V-Ray material i V-Ray generaldan multi sub object material qilib olamiz. Qarasak 1 2 vot 3 4 İçindeki 5. 5 de ID'li materyalimiz var. Yani 5.si bize de light boladı. Light MTL. Evet. 4.si bu anaqa nur otqizuvchi plafon. Plafon deb nomladim. Plafon MTL. I vot oq white white mass gray desek, kulrang gray MTL desek, вот дальше manbanimiz chrome i tepadagi black black bundan kopya olamiz, yana bitti evot, yana bitti tak, yana bitti olamiz. Ve mamunga uchinchida V-Ray Light MTL. Light MTL'ni gidete 10 75 ile qilib qo'yamiz ve mamettagi rangini 4500 ga tushirib qo'ysak, bo'limini yaxshi narsa chiqadi. Xo'p, ulaymiz. Mamunga buni ham ulaymiz. Plafonga mamuni ham ulaymiz. Grayga buni ham ulaymiz. Mamuni ham ulaymiz. Hop, black MTL. Gidete mamunda bir 24-25 ile bo'laveradi. Ama maksimal polni yorug' bo'ladi. Ve bu joyini 1.75 qilib 0.5 ve glance V'likni 0.7 qilib qo'yaman. Tak, qolgan joyiga kerak emas. I chrome. Chrome materialda ham xuddi shunaqa. Qora. Tak, mana buni dalcha qilib bu Fresnel'ni 10 qilib qo'yaman. Mana buni 0.5 qilib qo'yaman, yetadi. Chrome'ni ham 0.7 qilib qo'yamiz. Ve gray bo'lib qoldi, gray. Ya'ni bu kul rang xuddi shu materialimizdagi yaltilash qo'shib qo'yamiz. Va buni ham 0.7 qilib qo'yamiz, yetadi. I plafon. Plafonimizni uni biz renderda sozlaymiz. Xo'p, birinchi navbatda materiallarni tuzib oldik. Bazaviy materiallar. Diqqat qilasizlar, bazaviy. Model o'rtada joylashgan ve ben physical kamera qo'yib olaman. Nega physical kamera? Çünkü menga physical kamera qulay. Vot, mana bu yerda kamera qolib ketgan ekan, buni olib tashlaymiz. Leftdan ve alt B knopkalarini, klavishalarini ketma-ket bosish natijasida mana bu yerda viewport configuration dan layout bo'limidan 2 tali. Sizlarda 4 tali turadi. Вот, mana turadi. O'shani ikkitaliga va mana buni kamera birga buni perspektivaga apply qilib yuboramiz.
Ve Alt B basıp durup yani save frame'na action save'ı 5 bilan koşup yakalamız ben bir linyalarını çıkarıp yaradı bize. Eslatib o'taman ushbu videoda ko'plab life hacklarni ko'rishingiz mumkin inshaalloh. Diqqat bilan kuzatsangiz albatta. Hop, kameraga o'tamiz. Fokalnini 135 ga sozlaymiz va mana buni ushab dalshi orqaga tortamiz. Vot, mana to'ldiradigan darajaga keldi. Buni hammasini bitta kamerani o'chirib turib, bitta gruppaga olamiz va kamerani yoqamiz. Buni tanlab bize nakasige 35 desi makul ve kameranı bize paske düşürüp alamız bana what the heck korvatken iledi endi kameramız paske düştü ve bunu yakınlaştıramız bunu yine de yakınlığa varamız. İmkon qadar kadrni to'ldiramiz. Vot. Mana. Kadrni to'ldiryapmiz va undan tashqari kameramizga pastlab ketib qopti, o'shani ozgincha ko'taramiz mana. Vot, qidita bo'limini yaxshi. Endi perspektiv kontroldan mana yoqib yoramiz. Vertical tilt shiftni va qo'yib yoramiz. Bo'ldi, ketdi. Endi bu yerdan ozgincha yana yaqinroq boramiz va kameramızı opşi uşab tepa rogi ko'taramiz mana. Azgincha jack opmas. Endi past rogi mana. Ko'rayotganingizda kadr bir xil anaqada turishi kerak. Tak, bo'ldi mana yetarli. Hop, qo'yib oldik. Endi F10 knopkasi bilan render nastroykalarini tuzib chiqamiz. Eslatib o'taman, biz faqat V-Ray'da qilamiz. Vot, uning uchun render nastroykalarini sozlash uchun birinchi navbatda progressivdan bucketga o'tib olamiz. Bucketda mana buni to'r, bu yog'i 24 turaveradi. Noise 0.5 ga o'tkazib olamiz. Global DMC da mana buga, bunga ham. Vot, mana buni 24, mana bu 0.85 0.95 ga o'tkazib olamiz. Advanced turaveradi. Вот дальше clipping chiqanaqa anaqasi yo'q. GI bo'limida light keshishi ham 2500 ga o'tkazib olamiz, chunki sifatli narsa kerak bizga, spiral masking ID va mobodoga V-Ray render ID qo'shib qo'yamiz. V-Ray render ID qo'shib qo'yamiz. Вот bo'ldi mana. Keyin global switches ga override MTL ga none o'rniga bizga bitta oddiy grey material seri material desa bo'ladi, mana seri materialni ulab qo'yamiz. Вот. Va shu holatda biz nastroykamizni to'g'rilaymiz. Ketdi. Va bitta narsa esdan chiqdi, biz kamerani qulflab qo'yishimiz kerak. Вот, mana mana bu kamera qulflandi. Okay. Endi V-Ray'da V-Ray dom light olgan holatda topdan qarab yo'roqga bitta dom light qo'yib qo'yamiz. Mana bitta qo'yilgan ekan, bu ham kerak emas, bu ham kerak emas, bu ham kerak emas. Uja lightlar bor ekan. No, e'tibor qilgan bo'lsangiz, sahnani noldan tayyorlaymiz inshaalloh. Va undan tashqari, mana shu yerga 2 ta sharik qo'yib qo'yaman. 3 tami, 2 tami. Bu nega kerak? Bu narsani tezroq tushunasizlar. Hop, radius 5 3 5 deyimiz. Bunda tepaga ko'taraman. Вот так. Chuvishmas. Chuvish. 3. Shunda ushab copy holatda 3 ta qo'yib qo'yaman. Chunki bu bizga materialni eslatib turadi, ya'ni material qanaqa berilishi. Nu 32 turursin, dumaloq bo'lib turadi. Xo'p. Bunday qilamiz va qarasak bizda umuman kadr yonib ketyapti. 8 ni bosamiz, mana buni bunda o'tkazib, buni stop va qayta beramiz. Mana kadrimizda nimadir paydo bo'lishni boshladi. Mana bu V-Ray
Mesaj oynasını qanaqa qilib yo'qotamiz u narsani bizi bo'ldi hoz. Ehtiyotkorlik bilan saqlab olamiz. Har doim Ctrl S bosishni unutmanglar. Hop. Sistemdan hop. Deydi. Ana. Ne var? Hiç qachon chiqmasin. Bo'ldi uje bu qayta naqsi. Chiqmaslik kerak edi, negadir yana chiqyapti. No, mayli, bitta o'xshaydi, bitta o'xshamaydi, tushunarsiz. Baribir inson qo'li bilan qilingan narsa har doim xatolik bo'ladi. Xo'p. Ko'rayotganimizdek, renderimiz qanaqadir tunt narsa bo'yapti va mana bu yerda exposure degan joyda highlight burn anaqisi orqa fonga ham ta'sir qilyapti va bizani mana bu modelimizga ham ta'sir qilyapti. Xuddi shu narsani yo'qotish uchun bitta fishkani ko'rsatib o'taman bu videoda. Ko'pchilikka foydali bo'ladi inshaalloh. Undan oldin M bosamiz va mana shu yerga maps V-raydan V-ray HDRI degan kartani olamiz. Diqqat, bu V-Ray 5 va 6 da bunaqa narsa yo'q. Oddiy V-Raydan V-Ray bitmap. Maps V-Ray V-Ray bitmap degan narsa bo'ladi. Bunda V-Ray bitmap yo'q. Faqat V-Ray HDRI bor. Koronada Corona bitmapga o'xshagan V-Rayda ham V-Ray bitmap bo'ladi. Bu V-Ray Tor. Shuning uchun V-Ray HDRI degan narsamiz bor. Locate qilib biz HDRI'larimizni ko'rsatib o'ramiz. Mana indoor kategoriyada Lebombo degani bor va undan tashqari Brown Studio ko'ramiz. Mana HDRI'larni tanlab olsak bo'ladi. Bir qancha HDRI'lar mavjud. Bundan tashqari HDRI'larni Poly Heaven yoki HDRI Heaven deb nomlangan saytlardan skechat qilsanglar bo'ladi. Tak, bundan qilamiz. Bu yoqni xaraymiz mana. Hozir bitta de mana bunaqa HDRI bilan sozlab ko'ramiz mana. Mana 3-4 ta oynali. Buni har xil HDRI'lar bilan ko'ramiz. Spherical ga o'tkazib, buni mana bu yerda bizdagi dom light deb map joyiga qo'yamiz. Undan oldin color correction va color correction'ni bunga olib kelib qo'yamiz, map ga qo'yamiz. Bo'l, uje nimadir o'zgardi. Uje o'zgaryapti. Qaraylar, uje nimadir o'zgardi. Demak, hop, buni aylantiramiz. Hozir qanaqadir qizg'ish sariq ranglar mavjud. Buni bundoq qilsak, serilashyapti mana. Tak, buni 85 75 qilib qo'ysak ham bo'yli meni yetadi. Endi HDRI'ga qarab o'zgartirsanglar, nur ustiga aloqa. 10 20 30 40 aylantirib ko'raveramiz. İmkon qadar manba qismida qora soyalar paydo bo'lguncha, daji bu yoqdan tikka tushayotgan nur kelguncha aylantirib ko'ramiz. Uje bu yoqqa o'tib ketdi. Tak, demak, minus 20 va minus 40 desa bo'lar ekan mana. Mana bunaqa chiqyapti. No minus 50 minus 60 minus 10 desek ham paka shu 10 o'zi ham yetar ekan yo'q menimcha. No mana bu yerda biz override multiplier dan 2 qilib qo'ysak bo'li meni mana Muhammadlarga ham yorug'lik tushyapti, bu yog'i ham paka chotki ko'rinmoqda. Undan oldin modelni ham yana bitta qarab o'ramiz. Chunki bu Ctrl S modelni
yumshoq qismlari hozir qattiq bo'lib qolgan, o'sha yumshoq qismlarni to'g'rilaymiz. Xo'p, mana bu polnosti bular naqadan instansiya holatda bunga i bunga biz polnosti mana bu ikkalasiga ham naqa berishimiz kerak. Open subdiv modifikatorini tashlaymiz. Bunga bersa, uje mana bunga ham open subdiv ishladi. Open subdiv 2 qilaman darajasini. Render uchun 2 qilaman. No, joylagan paytda bu 2 bo'lmaydi. Joylagan paytda o'zgartirish kerak bo'ladi obligatoriy. Ko'rayotganingizda imkon qadar detalni yasalingan model bularga tegmaymiz, chunki o'zi bu chamfer bilan yumshoq holatga ko'rinmoqda. Vot. Endi qarasak mana. Vot, orqa fon masalasi bundoq bo'lsa-man background image bo'limiga save-ga keyin loot mamun alıp mamunga galaxy qo'yaman. Mamun bosaman ve oddiy oq. Mana oddiy oq tekstura deymizmi, rasm deymizmi, fonni shunda qo'yib olaman. Mana fon oq bo'ldi. Oppo fonga o'zgardi. Hop, save bor. Mana o'chirdim. Mana, uje realni bittida oppoq fon hamma joyiga tashalamoqdi mana. Tak, endi masalan bunga bundoq qilsam, mana men buni o'zgartirsam, fonga ta'sir qilmayapti, faqat modelni o'ziga ta'sir qilyapti. Biz 0.75 qilib qo'yamiz va men buni 0.25 qilamiz mana. Chiroyli nimadir o'zgardi. Keyin loot, loot bo'limiga korona lootlaridan foydalansak bo'ladi. Korona Corona loot ve fotografikdan bunun gideti 0.45 qilib qo'ysak paka yetadi. Ve bizi F10 bilan tamam op tashimizdi bunda qilib bitta save qilamiz. Gruppani yopib yuboramiz. Render qilsak mana bitta ko'ramiz oddiy renderni. Mana materiallar qanaqa ko'rinmoqda, qanaqa yorug'lik tushyapti mana chiroyli. Bliklar qanaqa ketayotganligini, boshqa degandek. Vot mana bo'ldi. Yetarli. Endi biz ID qilib chiqishimiz kerak materialni. Birinchi navbatda open qilamiz, nomini olib, open sub deb olib turamiz. E'tibor qilsanglar, bu ikki qism bo'lib yasalgan. Hop, view. Mana men bunda o'qisam, ichida ham naqamiz bor. Demak, Ctrl A deyman. Option bu bizda ID 2, ichidagilar ID 3. O'sha ID 3 ni ID 5 qilaman. ID 2 ni plafon bo'lganligi uchun bizda plafon ID necha? ID tor qilaman. Plafonimiz ID tor. Mana ID tor plafon bo'ldi va bo'ldi. Mana bu yerda bor. Bular ID qora material. Mana ID 1, bu ham ID 1. Set ID desam mana ID 1 polnosti belgilanyapti. Iman bu bor. Bunga ham ID 1 qilib qo'yamiz. Set ID sini ID 1 qilamiz. Bo'ldi. Ketdi. Mana bu yerda bor. Endi Mamette bu ID 1 mamba qora material emas, endi grey ID 3. ID'sini 3 qilamiz. Vot mamuni ham ID'sini 3 qilamiz. Va tepadagi qismlari bu chrome material, chrome bo'lgandan keyin chrome ID 2 qilamiz. Vot tak, mana uje yakunlandi. Mana bu qismlarimiz polnosti bizda ID 1 qora material bo'lgandan keyin hop smooth mana ID 1 turibdi. E bu qismi ham bizda ID 1 mana. Endi gruppani yopamiz. Okay. Va gruppani yopgandan keyin shundoq qilib hammasiga berib yuboramiz. Mana u bizda chiroyli narsa ko'rinadi. Endi render bossa mana nimadir bor.
yaltillash boshqa. Faqat bu pro darajada bo'lmasligi ehtimoli bor. Shuning uchun ko'ramiz. O'zgartirishlar bor. Bular uje tushib qolibdi. O'shani soyasi tushmasligi uchun bu qismiga tortib qo'yamiz. Mamet'teki soyamizni ketdi mana. Ko'rayotganingizdek. Hop, tegida qora bo'lib qolibdi. O'sha narsani ham imkon qadar yo'qotishimiz kerak. Hop. Azgincha HDRI aylantiramiz. E'tibor beringlar, xuddi shu joyida bitta narsa qilamiz. Real zoom yordamida borib yaqinlashib ko'ramiz. Ko'ramiz va bizi plafon materialini to'g'irlab chiqishimiz kerak. Plafon materiali imkon qadar 225 lar qilib qo'yamiz. Mana oq material bo'lishi kerak va polnosti oq yaltillash beradi. Mana va gloss 07 085 metallikskiyni 025 qilib qo'ysak ham bo'laveradi. 015 085 ko'plik qilar ekan 08. Вот. Update preview. Mana u oqardi. Xo'p, buni tortamiz va map viray вот, yo'q. Material V-Ray, V-Ray'dan two-side material degan narsani. Bundoq qilib bunga ulayman, buni bundoq qilib plafonga ulasam, mana ichi yondi uje. Yonayotgan effektini beryapti. Mana men buni o'chirsam, вот, ko'pchilik shu narsani bilmaydi. Bu narsani nima deydi, to'g'ri chiroyli qilib tushuntirgan Aziz akaga rahmat aytaman. Imkon qadar yetib bordi degan umiddaman. Bu narsa qanaqa ishlaganini bilish videoni tushunmasanglar qayta-qayta ko'ringlar aynan shu joyini. Aziz akaga alohida rahmat aytaman. Banan kanaliga a'zo bo'lib, videolarini ko'rib, o'rganishni tavsiya qilaman. Har doimgidek. Вот. Ну, men bilmas edim emas, bilar edim, faqat aynan plafonda shunaqangi material qo'llanishini hech xayolimga keltirmagan ekanman. Ну, men faqat translucency degan narsa bilan ishlar edim. Xuddi shu narsani bu alohida material qilingan varianti. Bu ko'proq qulayroq ekan. Masalan, buni 5 qilsam, mana rangini o'zgartirishimiz mumkin masalan. Men bundoq qilib, mana rangi ham o'zgaryapti mana. Yorug'likni rangiga qarab bu ham o'zgaradi mana. Ko'rayotganingizdek. Uje bu 705 0 qilsam mana materialni o'zi 1 qilib qo'yaman. 1 emas, в общем 705 qilib qo'yaman bizga kerakli narsa. Mana uje yonayotgan effekti bor. Real zoom o'chiramiz, bunda tanlaymiz. 0.75 emas. Uje bizda 0.25 ham olib tashlaymiz mana. Realni chiroyli ko'rinmoqda mana. Qanaqa yonayotgan. Endi HDRI'mizni aylantiramiz. M bosilgan HDRI'mizni tanlab HDRI 20 30 40 50 0 90 hop 100 75 mana mana bu yerda blikli chiroyli ko'rinmoqda. 75 80 90 90 da uje o'zgardi. Biz bu HDRI'mizni emas, boshqa HDRI'ni tanlaymiz. Mashina qilib ko'raylik-chi, qani qanaqa effekt berar ekan. Вот. Bu ham 0 dan ko'ramiz, 0. 10, 20, 30, 40, 50. Mush.
Kimmiş? Mana tikka yorug'lik beryapti. Bunu endi gorizontaliga, vertikaliga aylantiramiz. Ko'rishimiz mumkin. Paket 0, 70, 80, 90, 100. Şey uje bu yoqdan o'tib ketyapti, bu yoqdan qaragandek 40, 35. Tak, 25. 20 hop ya bu ejderi ayımızın yemedi uzgartıramız namını koyup buramız good tak 10 в общем 0 ha, bu qanaqadir chiroyli efekt beryapti 20, 30, 40, 50, 60, 20, 75, 90, şu bir yağı gibi ketyapti. Tak, override'ı optash yapıp duramız. Bir, bir kıp duramız ve 0 10 20 15 bo'limini 20 5 ko'rilichi 25 30 35 15 va override ikki qilamiz. Ben onu gidip 55 geçe düşürüşüm ki imkan kadar ben bu yanıp durganı bilinip duradı. Evet. Peki bunu 25 kısı. Bakı yakışı. Minus 20. Pastdan yorug'lik berayotganga o'xshab ko'rindi. Tak, buni ham almashtirib ko'ramiz. İmkan kadar HDR aylanı her kıl koyup kururuz geri. Hop. Menemeş. Ağzını madara etedi. Daha halisi. 0 20 30 40 tak 40 50 35 25 60 yok 55 mana mametlarni yorug' bo'lishiga qaraymiz imkon qadar bu yoq ham tekis bu yoq ham tekis yorug' bo'ldi 50 bo'limini mana chiroyli yorug'lik bo'ldi va mana buni olib tashlaymiz bunu 0.75 ga qoldiramiz va mametdagi override dagi 2 ni 1 qilamiz. Vot mana. Tak. Va men buni qanaqadir yorug'ligi qorong'iroq, qoraga o'xshab qoldi. Bu umuman boshqacha.
Tak, o'shani yo'qotishga harakat qilamiz. 10, 20, 30. 40, 50. Mana, deyarli imkon qadar maksimal 1 ga 1 o'xshayapti. Ya'ni 1-1 ga kelyapti. Ve qorani reference ga qarab olamiz. Dog'lari bor. Nu dog'li bizga bunaqa yerda qizilmas. Mana. E bot. Bu nisbatan kattaroq ekan. Shanasini qaramanman. Tak. Opshim buni 0 geç çürüp aylanışını 0 kılıp grupa açıp mamını toğla aramız. Evet. Bu yağı Y boyu içi 2 cm. Bu yağı Y boyu içi minus 2 cm kısı. Hani kanakı görünürken. Hop, grupanı yapamız ve 35 gradus kaydandıramız. Hani? Evet, endi. Bana, ucu manakası yok aldı. Ok, realni chiroyli ko'rindi. Tak. Opshim bitti HDRI ve qo'shimcha umuman lightlasiz chiroyli yonishi ko'rsatib beramiz. Evet. Mam kısmı ham imkon qadar qora bo'lganida zo'r bo'lardi. Ko'ramiz hozir buni ham aylantirib. 60, 70, 80. Mana. 20. Evet, mana. Tegi oq. 30. 25 15 mana. Tak, 20. Va endi ozgincha ko'tarsak bo'ladi. 0.25. 0.5 desak daje. Cha bu ko'p bo'lib ketdi. 0.20. 25. Mana buni ham 0.55 ga tushirib 65 qilib qo'ysak ham bo'laveradi. Va bizga Mamatdan bitta dополнительный yorug'lik bersa, chiroyli narsa chiqishi kerak xudo xolisi. İmkon qadar bitta modelni qaytarmasdan o'tkazishiga qarab render qilgan ma'qul. 150 150 va bu 15 i target yoqamiz. Modelni targetini tanlab aminga qaratamiz. Mana. Evet. Hozir bu yoqdan qarayapti bu narsa. Tak, model lozidan optiondan invisible yoqib qo'yamiz. O'chiramiz, yoqamiz. Uni qanaqa narsa chiqayotganini o'chiramiz. Evet. Modelni orqa tomonidan anaqa kelish kerak mana. Tak, mamatda buni. Evet. Direction degan joyini bir qilib qo'ysak, qani ko'ramiz. Yondi, mana. Direction'ni 0 ga tushiramiz. Evet, mana bu yoqdan yorug'lik tushyapti. Mana.
ko'rayotgan edi. Faqat buni darajasini 5 ga tushirib qo'yamiz. Mana 5 ga tushirsak, mana bu yerdagi bliklarni ko'ramiz hozir. Mana mana bu yorug'lik, qaranglar mana. O'chiraman, qorong'u bo'lib qoldi. Mana yoqaman, yorug' bo'ldi. Mana. 5 emas, 8 ga deydi. Tak, 150 emas. Uzunasiga ham qo'yamiz. 500 ga 500 qilib qo'yamiz. Va Hop, davom etamiz mana. Blikli ancha ko'payib ketdi. No, buni men e'tibor qilsak, men bu qattiqroq yorug'lik bor, men bu yerda sal kamera yorug'lik. Bundoq qilamiz. Evet, bundoq qilishimiz mumkin. Tak. Azgincha mana bundoq. Evet, ko'tarsak. Bu paket mana mana 0.25 qilsak mana tikka tashab beryapti. Ve bunu bunda suramız. Nol bir koyamız ve sekizmez iki yetadi. İkimez bu beş. İki beş derece. Hani yok. Bir. Mana. Faqat modelimizda qora materialimiz sal yaltirash kuchli bo'lib ketgan. Uşanısını buru 5 kılamız. Mene. En de çırayla koyalım attı. Ve metalik ki 1 koyalımız. Dali şey. Ketti mene. 0.7 0.6 kılamız uşanıya. 0.6 kısı. Uşu bu unakı küçülü unakı kıladığa materyal mas. Hop. Hoddu şu materyaldan koyup yavalamız. 3'te. Tak, uje bu mana o'zgarib ketdi. Delete. Buni stop qilaman. Bundan kopya va yana xuddi shunaqa tanlab bundan ham kopya qilamiz. Va birinchisi bizda qora, ikkinchisi polnosti naqa rang bo'ladi. Tak. Buni 15 qilsak, tak, mana bu necha edi? 10 idi. Buni ham 10 qilamiz va xuddi shunday tanlab ma'lumot beramiz. Okay. Tak, bundan bitta olamiz. Ma'lumotga beramiz. Qora ketdi. Uramiz. Ne? Ko'rayotganimizdek qanaqa? Evet. 0.25 kere emas ekan bizaga. Mana 0.25 qo'ysa, umuman yonib ketadi. 0.7 ham qilamiz, takoy chotki. Mana qora bor. Gold. Mana xrom materialimiz 0.75 qilsak, daje 0.6 bu ham turursin. 0.6 0.6 ve altın material kılamız şimdi bunu tanlab mamun gibi yaramız. Gold material keyingi de şu bu tanlayımız bana renderleri kurşumuz mümkün uzgardı bana robotken ile de ve mamun gibi polun üstü kore ve bu şimdi bunu tanlab modeli uzge bir oramız bana qora takoy
Tanlayımıza 4500 ve 10 kılamız bunu ya. Mana 10 kısayım ama ne derse hasıl bu attı. Bırak koyuramız farkı yok. 10 yeterli ve kontrast koşamız az günce. İmamından hem bitti kopya alıp mamınge veremiz. Okey. Mana. Tak. Fakat gold rangi önce unchalik gold ki o'xshab bana qilmayapti. Qiziqish ketish kerak. Bunu 80 100 qilib qo'yamiz mana. Get. Mamitdan 0.2 deymiz. Mana. Uje boshqacha nimadir bor. Ko'rayotganingizda de. Loot, loot ham qilamiz. 0.75 ga o'tkazib qo'yamiz loot. Mana. Endi tak. Bunga temiy turamiz. Qorani nastroid qilamiz ozgincha. Qora juda ham qorayib ketdi. Tak. Mana uni tanlab qora materialligini beramiz. Mana qora vashi qora bo'lib ketdi. Buni to'g'rilashimiz kerak. 2 bersa mana joyiga keladi. 1.85 la berib qo'yamiz. Faqat mana buni materialiga j yana ko'proq yaltirlash beramiz. Chunki u prost preview uchun bo'ladi bu narsa. Ajoyib mana. Seravati qora ham bo'g'uradi. Seri aralash. Ikkinchisi mana. Qora, xrom va gold materiallar borligini ko'rsatib turadi. Mana. Tayyor. Birinchi previewga xuddi shunaqa holatda ketdi mana. Modelimiz render qilishni boshladi. Albatta bunaqangi videolar kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, qanaqadir donat evaziga kimnidir modelini render qilish yoki renderlar qanaqa qilinishini kuzatish, ko'rish, live'da prямой efir qilib birgalikda render qilish qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol lichkaga yozishingiz mumkin. Undan tashqari kanalimizga a'zo bo'lib qo'yish unutmanglar. Ve bize Otabek'e tamamen teşkil kılınken 3D'de Uzubu kanalıge hem azab oluşu unutmayla site grupbası ge. Bu grupta 3D modellerle grupu bütün Uzbekistan boyunca 3D model yasab sitelerde sota digen, stokle uçun teorili digen insanların tecavüge cemlenge ondan teşkarı hem interyerchilar bor, har xil dizaynerlar bor, fikr almashib, savollar bo'lsa so'rab o'rganishingiz mumkin. Mana chiroyli renderlar chiqyapti inshaalloh. Bittada xudo xolisa pro ga o'tadi bu ham. Inshaalloh nasib bo'lsa. Shu bilan videoyimizni tugadi. Savolingiz bo'lsa, bemalol lichkaga yozishingiz mumkin, hamkorlik uchun ham lichkaga yozishingiz mumkin. Donat evaziga modeling modellarni render qilib, darabotkalarini tushunib olish uchun ham lichka yozishingiz mumkin bo'ladi. Hammangizga omad, yaxshi kayfiyat tilagan holatda kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sog' bo'linglar. G'oyibona ekran qarshisida yana va yana takror va takror ko'rishish inshaalloh hammamizga nasib qilsin. Hozircha stop.